Namanganda fohishaxonaga kelganlarni haydagani uchun kaltaklangan ayol bir hafta o'tib kasalxonada jon berdi. Guvohlarning ozodlikka yetishicha 23 yanvar kuni Namangan shahar 4-chi kichik nohiya 40-chi uyda yashovchi 52 yoshli Turg'unoy Oltinova ushbu uyda qonunga zid ravishda tashkil etilgan fohishaxonaga kelgan mijozlarni haydab militsiyaga shikoyat qilmoqchi bo'lgan paytda kaltaklangan. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Noma'lum shaxslar tarafidan kaltaklanganidan so'ng og'ir ahvolda Namangan shahar kasalxonasiga yotqizilgan Turg'unoy Oltinova 30 yanvar kuni olgan jarohatidan olamdan o'tdi. Marhumaning qo'shnilaridan biri ozodlik bilan suhbatda Oltinovani fohishaxonaga aylantirgan kvartiraga kelgan mijozlar kaltaklaganini ko'rganini aytdi. Domimizda fohishaxona bor, 23 yanvar kuni kechki 10:30larda o'shalarni oldiga kelganlar Turg'unoy opani kaltaklab ketishdi. Meni o'zim ko'rdim. Turg'unoy opa hammalaringni militsiyaga berib yuboraman deb baqirganini eshitdik-da tashqariga chiqdik. Chiqishimiz bilan qochib ketishdi. Bittasining yuzida maska bor edi. Turg'unoy opa yerda qonga belanib yotgandi. Namangan shahar shifoxonasiga olib bordik. Bir hafta o'tib mana bugun olamdan o'tdi dedi marhumaning qo'shnisi. Namangan shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ozodlikka ushbu voqeani tasdiqlab, Oltinovani kaltaklagan shaxslar qo'lga olinganini bildirdi. Kaltaklaganlar ushlanganmi? Hali ushlanib, javobgarlikka tortilgan ekanmasi. Erkaklar ayolni nima uchun kaltaklagan? Bu savolga ichki ishlar boshqarmasi mulozimi tergov siri vajidan javob bera olmasligini aytdi. Ayni paytda marhumaning qo'shnilari shu paytgacha militsiya fohishalarga qarshi chora ko'rmaganini aytib, bunga norozilik bildirishadi. Namangan shahar 4-chi kichik nohiya, o'zbekistonlik mustaqil jurnalist Nosir Zokir o'zi yashaydigan Namangan shahrida so'nggi yillarda fohishaxonaga aylantirilgan kvartiralar ko'paygani, fohishaxona tashkil etgan yoki qaytsiz turgan odamlar esa mahalla va boshqa nazorat idoralari uchun qo'shimcha mo'may daromad manbayiga aylanib qolganini aytadi. Ba'zi 6-chi mikroyilda bir fohishalarga uyga qo'yadigan ayol 6 ta obyektni sotib olgan. Birinchi etajdan sotib olib, o'sha yerga buzuq ayollarni qo'yib kelayotgan. Anchadan beri qo'yib kelgan buni. Endi haligini ichida Italiyani mebellari hammasini qo'yib kelganda bitta ayol, mana shu 32-33 kirgan ayol haligilarni qo'yib million pul topgan dedi. Endi buni hamma biladi. O'sha uchastkavoyi ham, o'sha mahalla qo'mitasi ham pora olayotgan ulardan, o'sha fohishalardan. Olib yuzlamaydi. O'zbekiston Jinoyat kodeksining 131 moddasi fohishaxona saqlash yoki qo'shmachilik qilish bo'yicha fohishaxonaga aylantirilgan kvartiralar musodara etilishi ko'zda tutilgan. Fohishaxona tashkil etish yoki saqlash eng kam oylik ish haqining 50 baravaridan 75 baravarigacha miqdorda jarima yoki 6 oygacha qamoq yoxud 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.